Sırdışıdığan, muңdışıdığan kişiler var. Muş özü bilen sırdışış bu en asası bir felsefe faaliyeti. Şunda kişilerini biz felsefe süpteki iki kişiler desek buldu. Nima uchun shunda deymiz deganda biz tarixga nazar tashlasak milodiydan burungi 5-asr bu falsafa davri bo'lgan, ya'ni g'arbda Sokrat, sharqda Konzi dunyoga kelgan. Ularning birisi g'arbning, birisi Jungoning 2000 yildan buyon davomlashib kelayotgan ruhiy madaniyatining asosini tiklagan kishilar. Hamda bu ikki buyuk faylasuf butkul umrni o'xshash bir ishga sarf qilgan, ya'ni yoshlar bilan sirdashgan. Mayli Sokrat olsun, Konzi olsun, bular umrda bir darsxona ta'sis qilmagan. O'zidan keyingilarga kitoblarni, yozma asarlarni yozib qoldirmagan. Shu yoshlar bilan sirdashish bularning eng asosli falsafa faoliyati bo'lgan. Hamda ularning shogirdlarining davriga kelganda shu shogirdlari ustozlarining so'zlarini ratlab kitob qilib tuzib chiqqan. Shuning bilan Jungoda Lunyu, ya'ni muhokama va bayon, g'arbda Aflatun dialog xotirasidan iborat buyuk falsafa dasturi dunyoga kelgan. Hamda Sokratmi, Konzimi umrini yoshlar bilan sirdishga sarf qilgan dedik. Hamda bir odam boshqalar bilan sirdishdan burun cho'qim o'zi bilan sirdishishi kerak. Sokrat bilan Konzimi shu. Ular boshqalar bilan sirdishdan burun eng oldi bilan o'zi hayotda duch kelgan turli masalalar ustida tafakkur qilgan. O'zini o'ylantirib qo'ygan hayot masalalari ustida o'zi bilan sirdashgan. Ondan shu o'zi bilan sirdashgan hosilotlarini shogirdlarga bayon qilgan yoki ular bilan munozirlashgan. Shuning uchun o'zi bilan sirdashish bu falsafa subti deyishimizdagi sabab shu. Hamda bunda desak nurg'un odam chiqishi mumkin. Men o'zim bilan muңdishman, undaqda men faylasufman. Lekin biz shu o'zimiz bilan muңdishayotgan mazmunlarga diqqat qilib baqsak, nurg'unlarimizning falsafadan yiroq ekanligimizni bayqaymiz. Chunki biz atidan kechgacha ishlar bilan aldirash yuramiz. Kechda uyga kelib o'ngimizda yotgandimi, shu 1-2 yilda qilib bo'lmagan ishlarni ati qanday qilsam bo'lar, yoki falon odam bilan qanday aloqa bog'lasam bo'lar, yoki pukunchi bilan qanday munosabat tiklasam bo'lar deydigan o'zimizdan sirtqi ish va odamlar to'g'risida o'zimiz bilan muңdishimiz. Amaliyot bu falsafadan eng yiroq bir holat. Falsafa ma'nosidagi o'zi bilan sirdashish bu shunday bir holatki, men o'zimni ikkiga ayirayman. Biri shu jamiyatda konkret muhit, konkret salohiyatlar ichida yashayotgan, tirishayotgan, tirmishayotgan, goh xushal bo'layotgan, goh azoblanayotgan men. Ya'ni men bir oiladan iborat muhitga nisbatan dodi salohiyatiga, salohiyatiga ega bo'lishim mumkin. Jamiyatga nisbatan men bir xizmatchi yoki tijoratchi salohiyatiga ega bo'lishim mumkin. Shunda bir konkret salohiyatlarga ega bo'lganman. Yana bir men bo'lsa, shu konkret shu qismanlik ichidan halqib, dunyo va hayotning butunlik nuqtasida turib nazar tashlayotganman. Falsafa ma'nosidagi sirdashish mana shu ikki menning sirdashishi hisoblanadi. Biz odatda hammamiz konkret muhit, konkret salohiyat ichida yashaymiz. Bu konkretlik degan narsa ajoyib bir yetaklash kuchiga ega. Asallam shu konkret narsalarni butunlik deb o'ylab olamiz. Shuning bilan men hayotimda qilayotgan ishlarimda mag'lub bo'lib qolishim mumkin, xizmatlarimda ayrilib qolishim mumkin yoki men so'ygan kishilardan ayrilib qolishim mumkin. Shu sabablik mening hayotim endi tugashdi deb umidsizlanib yotgan vaqtimda hayotning butunlik nuqtasida tug'an men mana shunda bir savol tashlash mumkin. Sening barliq shu ijtimoiy salohiyatlaringni ap tashiyotgan vaqtida qop qolgan sen zodi kim? Sen o'zingni tunimsan? Sen shu bir butun hayotim deb qarab olgan ishlaring va kishilarni bir tarafga qayrib etsak, qop qolgan hayotingning ma'nosi nima? Bu hayotning ahamiyati nima? Men shu hayotning butunlik nuqtasida turib savol tashlayotgan men bilan umidsizlik holatida yotgan menning sirdashishi bu haqiqiy falsafa ma'nosidagi sirdish bo'ladi. Bu xil sirdish balkim seni boy qilib etmaslik mumkin, seni bir katta arbob, muvaffaqiyatshnos qilib etmaslik mumkin, ammo u konkretlikdan, qismanlikdan halqagan butunlik nuqtasidagi holating bo'lg'achqa sening nazar doirangni ajoyib bir yuksaklikka olib chiqa oladi. Sana shu qismanlik ichida datalash qilayotgan kishilarning mohiyatini ko'rsatib bera oladi. Sen shu turli cheklimali konkretlik ichida bo'layotgan jangi jidallardan o'zingni tortsan, shu sabablik senda bir keng qo'saqlikni paydo qila oladi. Demak, falsafaning sana berilgan narsa dal mush ikki narsa. Yuksak nuqtadagi nazar doira va keng qo'saqlik olib kelgan ko'ngil ozodligi.